Bismillahi r-Rahman r алейкум, Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Abdülük muhim haberle programımızı kurduğumuzdan kızgın karşılamız. Ben Abdullah Yalçın. Kadirli kurumlarımız bugün işkin ve şükür müşkinciyle işkinci öfte bir yekşembe. Her yekşembe günü ettiğinde bir hafta cariyanda bulup ötken meyde dünya vizeti ile ve yakıbetimiz şerh Türkistan ile alakadar bolsun. muhim sunup

Қытайға беріліп батқан жазаланың бір түрі деп қараймыз. Жылардың бұян Қытай мұны мүші тәрәққи қылы батқан дөвлетлік салахидидің вәді бұ бәген қолайлықтыладың пайдалынып, дүнияны кірлетіш, мәйінет қылыш, келіматыны бұзыш үшін ән көп сана әт мәселесі де Қытайны білім әзімді. Бүтін дүнияның зауыты деп мұ

belat tashlab yigirma birinchi sentyabrda shu belat tashlash faoliyatida sanoat sohasini qo'llashiga erishgan kilimat shartnomasiga tuzish kiritish taklifloyisni tasdiqlagan edipaata

təsdiqlənən şərtnamənin təsdiqləşmiş qatnashan Kiçənçbalata əzadrə, ümumi Kiçənçbalata əzasıdan 2 qismədən aşqanında bu qətnamə belə təsdiqləşdi. Bu qanun qəbulu tətbiq ediləndən sonra yerşanın istibkitişi səbəb bulduğun, toğladqı və xəbərlər məşhur 3 gün ərzində çox püskürədigən hidrofluorid karbon sənayət xəmiyyəlik maddələrini işlətmiş tədrici amaldan yani. qoldirilkan qonunga tuztish kirgizib a buni ng e, muhim nuqtalardan birisi qonunga tuztish kirgizib maqullanish masalasi o'ttiz e, yildan buyon tunjiq etimliq masla bo'lib bu masalada amerikadagi ichki partiya orasida bundan burun hech ko'rilmagan yoki bo'lmasa kam uchraydigan o'rtaq tunush hosil qilinganligi ta'kidlangan yaharvaqt kezni xabar qilishicha tuztis kirgizish qonun loyiasida amerika tashqi ishlar AML dərirlərini Birləşmiş Dövlətə təşkilatına Xitayın təraqqi qılıb atan dövlətlik salahiydini axırlaşdırış haqqında təklif sunuşqu məcbur laydığı məzmulların həm var işkilığı xəbərdə ayrıca təkrirləngən. Xoş, ikinci xəbərimizə özsək oi uyg'urlar haqida muhim so'z qildi mavzuli xabarimiz bo'ldi qadrli ko'rarmanlarimiz o'tgan afta muhim xabrimizda amerika prezidenti jo bayden va birlashgan dallatlar tashkilotini umumiy kengashiga xitob qiasolarda mayli turkiya prezidenti Erdoğan erdog'an rajab toyib erdoan bu yerda uyg'urlar masalasini gap q bu choh shu nyu yorkniki vaqtida yigirma ikkinchi sentabr neu yorkda chaqirilgan dunyo rahbarlari buyorga yig'ilib har xil birlashgan divlatlar tashkilotini ichida oyedi boshqa yig'in bo'lgan bo'lsa ham ministrlar tashqi ishlar ministrlar nomi ayrim yana nur yig'ildii ehilgan shu sohani bir yig'indi 22 de bir New York'taki akıllı İslam Hemkarlık teşkilatına yıllık maslaştırış yığında söz kılıp, dünyadaki en çok ikinci aralık organ bulgan İslam Hemkarlık Teşkilatı'nı, teşkilatı dünyada Müslümanlara karşı kılınmaktan adaletsizliklerle karşı ortak avazımız zor bir adık kan söz edildi. Diyemiz BDT'den kalsa en köp, yani en çok ikinci aralık organ yani. Bu İslam Emkarlı Teşkilatı Müslümanlara karşı kılınıp atan karşı ortak avazımız var. Biz Uygur Türkleri, Rohingya Müslümanları, Keşmir Müslümanları ve dünyanın her kaç şeylerde adaletsizlikle uçurgan Müslümanlar bilen bolgan hemkarlıkımızın kayıtı tilgı ilişkini halayımız Yani. Çavuşoğlu. BDT Kişilik Hukuk Komiteti Ali Komisar'ın hem bu sözde en akırda Michel Bachelet Hanım'ın ilan kılan bu dokulatını tilgı aliku misanig ang yangi e'lon qilgan doklati sharq turkistonda uyg'urlarga qarshi qilinayotgan kishilik huquq dasandichiliklarni uchiq shaklda o'ttirib qo'ymoqda shunday qilib bu doklotda xalqaro jamiyatga muhim tavsiyalar bor tavsiyalar yaralmoqda biz faqat hamkorlik ichida harakat qilsaki muhim natijalarga erisha olaymiz alloh qur'onda mo'minlar haqiqatan qiyrindashdir qirindorisin tuzanlar rahmatga erishishinglar uchun allohdan qo'rqinglar degan degan bu so'zni Çavuşoğlu dedi ve sözünün ahırda biz Müslümanlar otursuzdaki kırındaşlığın siyasetini üstüde tutuşumuz gerekti. Ahırlaştırıyor sözünü. Yakıta ait, muhim sözleri bu. Bir gün Karabakaylı dünyada e, nurgun İslam devletleri e, söz atılmış namda boğam bozumu şun çuvala Bugünkü haberimizin ahırda ayrım tohtulumuzun bu Şu BDT'deki yığında ғарып дүниясы қаршы, намдеке бұл ұслам дөйлетінің ке, кімнің тәріпі туғалықыны, хейлі яна әлбәтті беріміз, сұл қабіріміз мұ. Қош, яна бір қабірімізге өтейлі. Білінкен Қытайны жидді ағахландырды маузулық қабіріміз болды. Америкта шықшылан министері Антони Білінкен, Әгер Қытай Русияғы ярдам қылса, бұның чүкім жауаби нәтийгісі bo'l bildirdi albatta biz hali uzund rossiya urushi rossiyaninki ukraina qilgan urushi boshlangandan tatib to Ta hozirgacha bu masala xitoyninki rossiyaga jiddiy shaklda yordam qilayotganligi har ishda uh, rossiyani tarafida turyotgan butun uh, dunyo bugan ukraina tarafda turayotgan bo'lsa xitoyni davomliq maydonini uch qolatdi bildirmay kelo hammamizga ma'lum bir masala bu Biyada, əgər, əxtay, qılsa, bunun aldı Onun bu yerda agar xitoy rossiyaga yordam qilsa hoqum buni javobini bildirdi. uni bu so'zlariga xitoy tashqi ishlar ministri bani bo'lsa amerikaning soved ittifoqi qo'llangan muhasirga elish taktiksni navbatda xitaurnantoni Blinken va boni new yorkdagihurishshida kun tartibdagi temalar haqida muzokara qilgan bo'lib amerika tashqi ishlar ministrligini bayonatchisi Ned Price bu ko'rishga munosalit e'lon qilgan bayonotida ikkalanning rossiya ukraina urushi va tayvan vaziyatini muzokara qilganligini bildirdi bayonotda blinkonnin vanini rossiyaga yordam berish masalasida ogohlantirganligi agar Beijing moskvani qo'llagan taqdirda buning chuqun bir oqibati bo'laanli tioldi Ned Price. xitoy tashqi ishlar ministri vani bo'lsa Washingtonning ilgari sovet ittifoqiga qarshi qo'llangan muhonsirga elish taktikasini

Xtay yardım buyumlarını köydür ve tishke buyurulan mevzulu haberimiz. Elbette haftalık, yani haberimizde bu hafta ki en muhim Xtay'nın kancılık peskeşlikini ifade edilen Xtay'nın özünün ictimai üfkür vasıları ilan kılınıp dünyaya yani tırnak içinde atalmış namda virusunu yoktuğumuzda uyg'ur xalqiga ja, bütün butun e, g'ulji qatorlik g'ulji qo'rli urimchi buyerda qamol qilib och quyib o'ltirib yo'q qilish bu vəxşi ko'rinishlarni shu bir qancha oydan buyon ko'ryapmiz echinishliq manzillarga shohid bo'ldik o'limlarga shohid bo'ldik butun dunyo bu shundoq bir vaziyatda xitoynin qanchalik razil qilmishlarni qilayotganligini ny yorqin shaklda isbotlab bir xəbərdi bu əlbəttə. Am bu şində içinişlik mənzərnə həbti. Neçə e, bir ayını eşib getdi görür vədimiz bu məsələni. Am bu 26 sentabr iqtisadiyyat çarxalğan bu 4 dəqiqə 20 8 saniyəlik sənə məşə. Bu sində görə bilir vədimiz. Bunu biz gündəlik xəbərimizə avazlıq məbədə. Xitayın avazı oçuq çıxıb bu yerdə. Bu bütün əhaliləy, öy-öyləy, bu axki məşki ah məş, məş, məki xitoylarniki e, uni bu taqiatmiz virus takshirmiz deyotgan xitoylar shu ishlayotgan bir xitoy ovozli gap qildi butun sirtdan kelgan yordamlarni hammasini tashla to'kib ko'ydirib tashlab etishimiz kerak deb mushuni de butun mushu g'uljiniki xalqimizni o'zaro bir birisiga yordam qilishqima ruxsat qilmadi xitoy agar ruxsat qilgan bo'lsa g'uljini o'ziniki uyg'ur xalqini bir biriga qilgan yordam bilan yillarchi bunday ish qilsi bunchalik oshqilib ulu'on vaziyatga tushib qolmaydi xalqimiz bu echinishlik manzilini ko'rganda keyin butun sharq turkistondan taraf tərəp taraflardan to qashqar otishicha xalqimiz oshadi mashina mashina yordamlarni o'zining xalqi uchun ko'nglini ko'ngildan chiqarib hodisani shaklda qilgan yordamlarni

səsimə sub məxnəsini akıb təşləb Xitay oşə gep qıldı. Hətta saxtu xumnu saqbet təşıbətmiş ki, bunumay. Xitay oşə dedi uçuq, mən gülüşünü tükvəgəndə ikən, o tükmün çıxıb izivətəndə ikən andəkin təşlət qozudu. Müşhidərcidə Xitayın qançılıq paskəş bir məxluq qara paqanlıq tükmünümən. Aldılan məndə çaqqısa andə tüksə dedi. kim yordam qilaladiki sirtdan yordam qilsammi bekor biz biamisakdab xitoy bu yerda o'zining qanchalik pastkash maxluq ekanligini bildiraiad bu maxluqlarnin bu tajovuzchilarning bu mallullarninki bu suiqasdi amalga oshmaydichin yurakdan ishinmiz bu kunlarmi albatta o'tib ketadi Bunun bunig cho'imisobi soruldu. bunin'a butun uyg'ur xalqi yuz yuz ishindi deb qaraymiz albatta xo'sh yana bir xabarimizni kelayli indoneziyaning bir uyg'urni xitoyga o'tkazib berganliki g'ulg'uli qo'zg'adi mavzuli xabarimiz bo'ldi qadrli ko'rarmanlarimiz albatta bu aftadagian yuraklarimizni azgan xabardan biri bo hafta ichida bu xabar tarat qulo'a chiqqan hamon butun dunyodagi xalqimiz ko'ngl yerim bo'ldi deb bu e, hindonuziyadak bir davlatniki xitoyni mushunchivala jinoyatlari tilg'a ilinyotgan bir paytda shu yerga tegishlik shu davlatda tegishlik o'ziniki jazo muddatini to'shqizg'an bir uyg'urni uyg'ur masalasi maslasi mushunchuvala tilg'an bir paytda xitoyga shu kunning o'zida qaytir tilg'a ilinishi bu tarixga yizilgan bir qaridoq bo'lib qoladi bu albatta hech kim o'chiromaydi buni mushunchalik bir davrda mushundo bir dunyo bilmisikabi ishlarni mushundoq hamma jihatdan til ilinyotgan bir mazgilda mayli qandoq sabab bo'lishidan qat'iy nazar bir uyg'unniki bo'lgan xitoyga qaytirib etilishi e, buni ichini chiqib birmasigimiz kerak Iı, bu xabar shu binar xabardato'rhi yigirma yettinchi sentyabrdaki xabarda berildi indonoziya bu yil yettinchi oyda jazo muddati uchib qo'yib berilgan bir uyg'urni xitoyga o'tkazib bergan indonoziya sahilari mazkur uyg'urni xitoydagi qaysi shaharga ilib ketilganligini oshkorlamg'an bildirishicha o'ttiz besh yoshlik ahmad bo'zo'g'lon ismli uyg'ur mushi qirinishimiz mushu başqa 3 uygur bilan birlikdə 2015-yil yolg'on pasport ishlatish, qotilchilik terroristik tashkilotga qatnashish degan bahonə bilan 6 yildan 8 yilgacha muddatli qamoq jazosiga hukm qilinganlar. 20. 2020-yilda Indoneziya hukumatı 3 uygurni xitoyga o'tkazib bergan. Ahmad Bozoqlan markaziy Sulawesi o'lkasida turk pasporti bilan qoldi qilingan. Indoneziya davlat xavfsizlik idorasi 88-nomorli terrorlik qarishtirish atirining yuqori darajalik komissari Asven Serigar Asvin sani aytishicha ahmad bo'z o'g'lo qo'lga ilingandakein javanin cava, sirtidiki nusa kombaga jazo araliq qamalgan ahmad bo'z o'g'lon bu yil yettinchi oyning birinchi kuni jazo muddati toshqaman xitoyga o'tkazib berilgan shu xabarlar tel xitoynin shu taxminan olti ming olti yuz dollardan ortiqroq pulni to'layotganligi va və xitoyga berilganlig topshirib berilganligi mushi darajada yani bir ömür yuilmaydigan bir dag'dadi indonuziya chunmi hindonoziya ko'chmanlar bosh idorasinin bayonotchisi ahmad nursali benar mui ahmad bo'zugqlan to'g'risidagi savollarga darhol javob qaytirmagan bo'zuqlarni adokati faris ahmad bo'zuglarni yettinchi birinchi kuni qo'yib berilganligini dalillagan bo'lsinmi ammo uni xitoyning qaysi o'lkasiga ilib ketilganligini bilmaydi ekan qaysi o'lkasiga ilib ketilgan bo'lsa nima nal xitoy eb ketdimi akıbetinin kandak bulduğundan Allah'a ne? Hiç kim tesavvur kılamaydı elbette. Allah işlerini asan kılsın. Dep tileştim başka. Ve bu e, bulanın çok e, neyli baldır veya kekin hesabı e, soruldu işimiz işinimiz biz bu çukum. Bunçilik cinayetle bulu bir devletke bir e, tacavuzçılar, karakçılar, banditler e, deymizgo endi biz shulardan tashkil topgan davlat deyishga bo'lmaydigan bundaq bir rejimga iborat bir pojiai xo'sh sh bir xabarimiz kelaydi bdtda uyg'urlar haqidagi munozir avjiga chiqdi mavzli xabarimiz albatta bu haftadagi eng muhim xabarlarni biri adolat tarafda turganlar bilan zulm tajavuzçılık, numussuzluk tarafta dünyanın şu, o bu veya ki ne mi dese şu menfaatleri, e, özünün menfaatleri için bunca vala iğri cinayetler köz yumgallanın ki otursuz ki münazir devamdı. Şükür minnetçi devleti faaliyet kılıp atan 60'ten köpürek uyğur teşkilatı Birleşme bayanatı ilan kılıp

vaqit tarix berilmagan bo'lsashu oldimizdagi kunlarda yaqinda buyeradiu xitoynin shu jinoyatlari insonaga qarshi shar turkistonda qilayotgansh misherbaj oxirgi minutlarda e'lon qilgan vazifasidan ayrilishdan burun shunia asosan bir munozir bo'lmoqchia mushuni qarshi oldi bu chuqim tilg'alinishi kerak va barliq davlatlar bu yerda shu dokulatqa asosan xitoydan hisob so'rash kerak Xitoy xitoygas maxsus bir o'mak hayat avatib evet, xitoyni tekshirish kerak degandek masalalar jiddiy ti i yigirma 26 sentabr kuni amerika va o'z ichiga olgan bir qism davlatlar Xitoyning uyg'urlarga tutgan muomilasini mumiisni mortakoasi sunugan edi shu kuni bunozirda amerika vakili Xitoyning Uyg'urlar qarata irqiy qirg'inchilik yurgizib yurgizayotganligini va insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilib qilayotganligini yana bir qadam Tekledi Amerika vekili. Xtayne şundakla, şundakla Xtayne kişilik hukuk muhtaxaslarına rağmen de müstakil tekrar şeyler belirleyecek yol koşuşa ün dedi. Ve Amerika'nın Xtayne'nin irki kırıgıncılık ve insaniyet karşı cinayet edin çünkü endişe kaldıranlıkını bildirip e, ee, yani yukarıda ben diye Michel Bachet'in 31. Ağustos ilan kılgan dokülette hüccetleştirilgen bir adet hilga ilan ve bu buluvatı da Allah'ı da tekledi yani tutkun kılış Uyada hər xil ayəllər qılınıb atqan e, cinayətlər, yəni e, toğmas qıl yetişib olsun. Buların hamısının e, e, bu oluyatqanlığını biz bununğa diqqət qılmırıqız degan sözlərlə dedim. Və şundaqla İngiliyanın Cənubda duruşluq məşə baş alçısı Simon Manlym söz qalıb, iğır və sisteminlik kişilik hüquq təfəncilikigə göz yumuşqı olmaydığanlar qəni. Və Michel Bachit də məşə sabıx əməldarların qədi. Michel Bachitdan bu dokument çıxıb insoniyatga qarshi jinoyat yuz berayotgan bo'lishi mumkinligi bayqalgan degan bu doklatini chuqum takshirish uyg'urlar bo'an butun besim mayli ibodat vasalasi bo'lsin o'zining tilida ari o'zining tilini ishiltish masalasi bo'lsin etiqodini xotirjam yashash masalasi bo'lsin faqat uyg'ur bo'lganliqqa yoki boshqa qozoq qirg'iz sharq turkistonlik bo'lganlig uchun turmaga solbularni ayrim ayrim til ammo afsuski Mən avəy xəbərnə beşə deyəndə Pakistan vəkili müsəlman əllərini özücə alan Xitayını qolladığan 60-dak istibdad dövlətlər və Xitay ilə ziq iqtisadi münasibəti var, təraqqi qılıb atan ölkələrə vəkalətən söz qılıb. Hə, bu dağı vəkalətən söz qılıb. Şingyanın yan, onların dilində. Şingyanın Xitayının içki məsələsi hesab edilir. Nümüs qılmazdın. Dünyadəki dövlətlər bunu dəvət edirdi. bu xitoynig ichki maslisi ekanligini ilgari surdi shunda qilib g'aribni kishilik huquqni siyosiylashturdi deb ayblash bilan bir vaqtda diqqatni g'aribniki islomofobiyaga qoritilishi ya'ni islom vahimasiga g'aribniki islom vahimasiga ge qarilishi kerakligini bu darajada inson ko'zi uchuq turib ko'rinmas quluqi anglaydigan turib anglmos bo'lib olishi tasavvur qiluqsiz darajada bir

bo'lyotan bu jinoyatlarni belidu ko'pinchasi ammo shu xitoydan kelayotgan manfaat sababli bugan oldidiki g'aribniki g'arbda islomofobiya yo'q demaymiz albatta biz xabar o'rgani bo'lishimizdan buy butun bo'lgan xabarlarda albatta bir ikki yoki o'n yigirma har qanday yerda bo'lishi mumkin bun ammo g'aribniki bilan solishtirib sharqi turkistonda бұл bugungi bu jinoyatni numus qilmasdan bunaqa selish turishi inson haqiqatan бір, бұлар bular uchunm tarixga qaridoq shaklda yizildigan bir mavqati albatta shundoq qilib Германия vakilimiz сөз qildi бұның ichida va boshqa nurg'un davlatlarni сөз bu atalmish so'zda намда davlatlar Қытай босымы, lekin bu yorda bir kelishmaslik bo'ldi ammo davom qilaveraylik demak mana shundoq jinoyatlar hatto xitoy shu munozirga eng diqqat qigan nuqta o'ziniki qo'choq biz uyg'urlarni davomi qoldd bir qancha qai bo'ldi hozir shavkat bu yerda hech qandoq sharq turkistonda

mumkin emaski bugun dunyoda bun chuvala bo'layotgan bunchavala dalilni oldida xitoyni bu tipirlashlari xitoyni o'zini oqlash uchun sarf qilgan butun terishhonliklarni hammasini qatim dedik kerakkamaydian narskanligini dunyoga ishondirmayd bilib turib kerakkan xitoy oxirgi jon talish oldidagi hayvonnin tipirlashtiria o'xshash o'zini oqlash uchun xilma xil yiligarlikni qilyattia ammo haqiqat hamon haqiqatligini e, ko'rsatiddab u chum ishinimiz xo'sh yana bir xabarimiz kelaydi dunyoning har qaysi joylarida yetmish uch yillik ishhaoiyatga qarshi namoyish o'tkazildiqadrli ko'rirmanlarimiz albatta birinchi o'ktyabr sharq turkiston xalqi uchun qəbahətlik bir qara gün idi dünəgün şən gün idi bütün dünyada xalqımız kön köləmlik bu 73 illik asoretni lənətləb Xitayın cinayətini həm bu gün dünyada dilə gətirən bu cinayətni aşkar edib bu günü dünyanın arxa əsçaylarında xılmıx namayişlərlə Xitayını Xitayğı narazılıq namayişi edib adamdır. Cümlədə <gülüş> turkiyaning okay, istanbul anqara shaharlarida minglag'an xalqimiz istanbulda masalan xitoy konsul uxandiston oldi qatnashgan namoyish o'tkazildi Австралия, Катарлык дәүләтләрдә qatorli davlatlarda xitoyning sharq turkistondagi нәүәт иҗра кылып ijro qilyotgan iriy qirg'inchilik каршы qarshi һәм axborot e'lon кылыш yig'ini o'tkazildi turkiyadaki бу faoliyatni sharq ягъни халыкара берлеге tarifidin o'rinlashtirildi tashkilotlar birligini raisi hidoyatulla o'g'izin aandim bu yerda bayonot o'qib o'tdi xitoyni bugun qilyotgan barliq jinoyatlini mayli virusni bahona qilib xalqimizni ochliqda o'ltirish suiqasri bo'lsin lagar masalasi bo'lsin hammasini sharq turkiston inson aqlini ko'zish jamiyati e, raisi e, nurmuhammad turkistoniy aandi inglizcha butun dunyoga xitob qilib xitoyni bugun qilayotgan sharq turkistondagi barliq jinoyatlarni davlatlarning tashkilotlarning har bir o'zini inson degan kishilarniki bogan bu arkin dunyoda Xtağı karşı kalışkı tigişlik vaziyipsine kalışkı tigişlik mecburiyetin nayeti küçülük canlılık bir şekilde e, işbadele öttü. Şu Uygur yaşlıları vakaleten yıkılıştı hem e, söz kagan e, Ayşe e, Türk yaşlıları xtab kalıp bugünkü Şarkı Türkistan'da Bolu e, buluvatkan xtağın cinayetlerini tig elib o'tdi shunaqalab namoyishdi xitoyni na sharq turkistondagi jinoyatlarni turkiya xalqiga tsh istanbuldagi namoyisham bu mot, motoskelet va mashinlari yuzlagan e, mashinalar mina shundoq sharq turkiston va turkiya bayroqlari choplinib e, to mshu safad boshlanib xitoy konsulligi chiqqicha uzun hali uzun yo'l bir soatga yaqin iki vaqt chiqadi ham motoskiletikinashrimiz butun e, İstanbul'un yolları da bugün tünü kim o şu birinci öktü bir kabahatlik günün ki kandak bir gün e, bir e, işkellerini e, Türk halkı gümüne ait yakışı için e, yollarını ayrılıp e, bu şekilde kıldı. Namayışı ahırda Şark Türkistan Ölüm Ala Birliği Muavin Reisi Salam Alim Ustaz bir yada Hıhtay'ın ki e, cinayetine halkımızda e, hıhtap kılıp e, hem bu i oxirida e, duo qilish bilan birga xalqimiz e, chin qalbidan e, duoni qo'limizdan kelgan butun sabablarni qilish bilan birga bugun xalqimiz boshdan kechirayotgan bu iyg'ir pojiani Allohning ko'tirib o'tishi bizlarga nusrat berishi ata qilishi uchun niyatda ta'sirlik duo bilan oxirlash e, Istanbuldagi namoyish E, Şunda qalmadı bu e, namayişdə işte, BDT-nin ki e, aldığımız ki günlərdə ötüzüldügan e, müzakirə Xitayın e, cinayətini imza qoyuş fəaliyyəti ötüzüldü. Xalqımız nurgun e, imza qoyub, köpləb imza qoyub bu fəaliyyətə də e, yardımda oldu. E, Ankaradakı Hacı Bayram Veli camisi e, camisi qorosudumu? Xitayın cinayəti biyada 49-cu e, cinayətə qarşı bəyan etlan qılındı. Avstraliyada Adalet şəhərində Halkımız bir gün bir yerde e, yaşayacak Uygurlar mı? Avustralya Şark Türkistan Cemiyeti'nin yetişkilik karşı piyade yürüş e, namayışı ötküzdü. Hem de parlament binası aldı da e, beyanatı ile alıp e, bu 73 yıllık cinayetini lanetli de hem de terörlük siyasetini. Şimdi Şivistiyel Uygurlar mı? 73 yıllık işgaliyetine karşı e, Şivistiyel yeniden Şivsiyyədi saylamdan kiyin, bu şey yana saylamdan kiyin hakimiyyət yürgüzüşü başlayan dövlət rəhbərləri və yana parlament əzalığa Şarkı Türkistan məsələsi tünüştürüldü bu pahaliyyətdə. Şunlaqlı yana Qollandiyədə şəhətqən uyğulamış Şarkı Türkistan təşkilatlar iştifakının təşkilləşi bilən Qollandiyənin Dənhaq şəhərdəki bir nəki mühim köçüdü yürüyüş qılışı arqalı Xıtayğa qəzəb nəpürdünü e, işbadildi, bildirdi. Yapuniyadiki uyğullarımız mı? İşxaliyyətdən 73 yıllık e, münasibəti bilən yaponiyadami e, naati e, kan ko'lamli bir namoyish o'tkazilgan albatta boshqa davlatlardami o'tkazilgan bo'lishi mumkin e, qo'limizga takgan qo'limizga erishgan xabarlarni sungan bo'ldik shundaq e, qilib bu haftadagi xabarlarimizni shunom bilan oxirlashtirsak albatta qadrli ko'rarmanlarimiz bu hafta bir tarafdan e, bizning yurkimizni azgan bo'lgan bo'lsa yana da'vo yo'lidagi nurg'un taraqqiyotlar bo'libmi oshu tungunki namoyishdan keyin bugundan boshlab ya'ni sharq turkiston shu xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi ma'rib jamiyati boshksi bilan to o'n uch yildan buyon to'xtamay har yili o'tkazib kelayotgan dünya şərq türkistanlıqlar qeyrəndəşlik küçürüşü və 5-ci növətlik bu qədəm qəsə 5-ci növətlik şərq türkistan milli birlik şurası namında İstanbulda 3 günlük fəaliyyət tunuğunu qoşğan 4 günlük tunuğun namayişlə başlandı. Bu gün, qoşqan, tötkül, gün əsildə, rəsmi fəaliyyətini yığını baş verdi. Dünyanın 20-nəçə dövlətdən gələn təşkilat rəhbərləri ə, ustozlar olimlar jamoat arboblari qatnashgan kan ko'lamlik bir jiddiy bir faoliyat o'tkazilyotidi albatta bu bularning xizmatlarga utuq yig'illarga utuq tilaymiz xalqimiz uchun nurg'un isl qarorlarni chi va oldimizdagi yilda ilib berildigan ang muhim xizmatlarni muzokara qilindanli albatta biimiz har yilqidak xuddi har yil bo'loandk robbim inshoalloh borliq davo yo'limizdagi ishlarimizga u atoo qilishini g'albi ato qilishini tilash bilan birga alloh umr barsa atiki qabrimizni ko'rishguncha va hafta hepti oxiridaki hatalik xabrimizni ko'rishguncha omon bo'lg'iyszlar programma oxirida ikron artistika borliq xizmatdashlarimga ko'pdan ko'p rahmat aytaman assalomu alaykum va rahmatullohi tala va barakatuh